Baliqdan bugun ajoyib qovurdoq qilamiz, maylimi? Yo'q. Qovuramiz, yaxshilab. Bo'lmaydi. Kars kurs, kars kurs yeyiladigan. Yo'q. Bo'lmasa duxovkaga solib, yaxshilab dimlab pishiramiz. Yo'q. Bu ham bo'lmaydi. Bo'lmasa baliqdan ajoyib sho'rva qilamiz. Ichiga pomidor, chesnok, murch solamiz. Nima kerak? Yo'q. O'zingni bos. Yo'q. Bo'lmasa ajoyib kabob qilamiz. Shashliklar. Kabob qilamiz. Mana. Tirik. Savalab turibdi. Mana bu ham tirik. Mana og'zini Videoga tushaman deyapti bu ham. Voy, Dilora Dilora. qo'rqyapti. Yomon qimirlab ketdi. Qattiq shunday yomon qimirlayapti. Bo'l. Ana. Texnologiya. Uni men sizdan oldin bilardim. Ya, nechun qo'ydingizku? Kuchaytirdim. Ya. Mana bo'lganda. Birinchi bo'lib shuni men o'ylab topdim. Sizni uni men o'ylab topganman. Menga Nobel mukofotini berish kerak edi. Yo'q. Tekinga shamol Bir qilgan. oyligimni shuni Qo'lda ham bilardim. shatib etmaydi. Bir oyligimdan berishini bilardim. Bir oy. Seni kunlik ishing 1000 so'mmi? Yo'q. Ha. 500. Yiliga 1000 so'm olsang sen katta gap. Ishlab. Ya qayerdan? 1000 so'm katta gap emas. 500 ming katta gap. Ana, ko'rasanmi? Kuchaytirdim deyapsiz-ku. O'chir, Ha. yondi, o'chir, yondi. O'z ola o'chyapti, men yana uf deyapman. Zato kuchayyapti. Issiqligi qancha shamol Ha, qilsa, bizga issiqligi shuncha baland bo'ladi. Bizga Bilaman. Salom obunachilar. Salom obunachilarimiz. Bugun sazondan kabob. Voy, seni tuz sepsan. Mana sazon bilan tovuq. Baliq bilandi. Ha, baliq, sazon baliq bilan tovuq. Go'shtdan kabob. Ko'r. Qizlik kulgili voqealar ham bor-ku. Yo'q. Ovoz, ovoz. Qissaga sog'as, shuni. Yo'q. Bu bunaqa. Tuzik. Balanga, balanga. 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 Bobam. O, baliqqa qarang. Lekin Pachkali okeani balig'idan bu sazan baliq haqiqatda shirin bo'lar ekan. Tuzik. Oh, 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 oh. Vay, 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 mana qarang. Oh, o'choqning boshida. Mana. Oh, oh. Tuzik. Oh, baliqni qovurma baliqlar qolib ketar bu shashlikning oldida. Hep suvdan. Palundirar bo'ldimi? Bo'ldi. Tuzik. Ana. Biz tuzik degan pishigimiz bor. Diyorbek. Diyorbek. Tuzik desang qaraydigan pichagimiz bor o'zi. Mana, mana, mana. Tuzuk band. Go'sht qilibdi. Ya'ni ovqatlanibdi. Tuzukka ham bayram bugun. Shuni aytaylik, yeyveraveramiz. Bugun Tekinga to'y Ahmad ovozi. Chek qiltiqdi. Taysiz bo'ldi. Go'sht toza tiling. Qiltiq qiltiq qolmaydigan yerda. Qiltiqlar to'g'riyapti. Ishi bor uni. Ishga ketyapti. O'shanday tozalashiga biz Vay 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 vay. Mana bu tush, tovuqning tushidan. Buni ham ko'ramiz, qani qanday bo'ladi. Tush go'sht. Go'sht shundaymi? Abdulla akasi. Mana qara, mana qara. Ey, baliqni qara. Tovuqdan oyog'idan qilib oldingi safar. Endi go'shtdan. Baliqni qovurib nima qilar? Mana. Kabob qilinglar, kabob. Kabobni ko'proq qilib yeyish kerak. Vitamin. Ha, vitamin ko'payadi. Qo'y go'sht tandirlari qolib ketadi. Lekin bitta Buni yegan odam Yo'q, oh yongan yo'q. deydi. Iynani bir qizdirib shuni beshta teshik teshib oladi. Ochma, ochma. Tashqarida o'choqning oldida gashti borda buning. Salqin havoda. Vay vay vay, mana qarang. Buni sazan baliq deydilar. Sal bulutlashib ketdi. Kechga yomg'ir bo'ladi-yu. Qiltig'i ko'p bo'ladi dedi, qiltiq miltiq chiqmaydi bundan. Ya pishib Mana uni ketdi. u. Mana qiz. Kelishini yana uni. Qochib ketyapti. Shu, Nima u? pishdi. Qushkida. Tuzik. Bo'la o'chir. Yaxshi pishibdimi? Ha. Bu tovuqning to'shi. Eng shirin tovuqning to'shi ekan. Qani yegan qani? Qanday ekan? Sizlarni qarashlaringdan bilaman. Yaxshi chiqqanmi, yomon chiqqanmi? Shirin chiqqan bobo. Shirin chiqqan. Dahshat. Dahshat. Shakar Vay, vay, qo'shilganday. vay. Shakar qo'shilgan? Qo'shilganday. Ha, shirin. Vay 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 vay. Qo'lib tushib. Ha, yaltirashini qaranglar. Vay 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 vay. Ey, menga ham beringlar, menga ham. Menga ham beringlar. Menga ham beringlar. Hey, hey. Oh. Bah. Haqiqatda zo'r ekan. Tuzik ham keldi yana. Oh. Bu o'choqning oldida ah nevaralar bilan. Mana qarang, gashti borda buning. Ba'zilar kameraga tushmaymiz deb uyga kirib ketdi, ay mayli. Kameraga tushmasa tushmasin. Lekin mana buni qaranglar. Ey, nima deyapti? Nima deyapti? Meni qovurib avara qilma, shashlik qil deyapti. Shashlik buni qarang. Vay, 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 vay. Meni avara qilma deyapti. Mana qarang, buni nima deyapti bu? Nima deyapti qarang. Nima deyapti bu? Hali u yoqda ancha bor bobo. Bugun ba'zim. Oyoq savol. Yakshanba kun ba'zim. Vay. Bey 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 bey. Vay, vay, Har vay, vay, yakshanba. vay, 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 vay. Ana shunday ba'zimchalar. Uringlar, uringlar, ey. Yaxlab qolmasin. Issig'ida yenar, issig'ida. Buran. Odam maza qiladi yesa. To'g'rimi aka? Ha, qo'shsa. Cho'ktiringlar, mazza qilib. Cho'ktiringlar, mazza qilib. Enang bilan otang to'ydan kelsaydi ertaroq mana issiq issiq berardim. Mana payagini. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Vay bay bayro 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 bayro.